Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Mana bugun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saray qishlog'i o'sha arzon purish, o'sha оптом chi Zaynabdin akamiz uylariga yetib keldik. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, aka? Tuzimsiz, aka? Yaxshi, rahmat. Kuyov oldingizmi? Rahmat, aka, mashalloh, mashalloh. Akalar, bozorda yurmay sarson, Zaynabdin akamda undan ham arzon. Aka, bugunga 5 ta. Bugunga 5 ta. Ha. O'zim yemlayapman mollarim. Mashalloh. Yeb ichishga bir oy desa bir oyga garantiya beraman. Bir hafta desa bir haftaga garantiya beraman. Mashalloh. Akalar, degan yo'tal yo'q mollar. Bo'ldi, aka. Akalar, tarozida ikkita palla bo'ladi. Plusi bilan minusi. Narxini tushiladi, kelishiladi. Aytamiz. Aka, доставка si. Доставка si vodiy bo'ylab. Narxlariga keladigan bo'lsak, Kuraklarini aytib o'taylik, yashoyliklarni. 8 kurak. Qoracha, Hop. olacha, 6 kurak, 6 kurak, 2 kurak, 2 kurak, 4 kurak, 4 kurak. 4 kurak. Mashalloh, mashalloh. Akalar, yosh oilalarga tushib berasizlar, a? Mana aka, qurbonliklarga ham tayyor bo'lib qo'ygan mana. Endi narxlariga keladigan bo'lsak, aka, 24 24 million. Bo'lishi buniki. Bo'lishi. 24 chichik ham bor. 24. Kami bor. 21. 21. Beramiz. Tushib beradi. 20. 20. 19 jicha tushamiz. Tushadi. Mashalloh, mashalloh. Akalar, bu videoni ko'rib negativ fikr qoldirmanglar. Aka, ey, laklar tirs tirs qilinglar, o'zim tushib beraman. Bo'ldi, aka. U miyaga miqqa qilib o'tirmanglar. Asadbaydiki emas. Yuragida o'ti bor, cho'ntagida puli bor odamlar kommentga otasiga rahmat yozib qo'yasizlar.